Rossiyadan O'zbekistonga tezkor pul o'tkazmalari yanada oson. Milliy Pay, Visa yoki Mastercard'dan Humo yoki Uzcard'ga muammosiz pul o'tkazing. Buning uchun Play Market'dan Milliy Pay ilovasini yuklab oling. Humo yoki Uzcard raqamlarini kiritib, o'tkazma summasini yozing. O'tkazish tugmasini bosib, yaqinlaringizni xursand qiling. Undan tashqari Milliy Pay ilovasi orqali kommunal to'lovlar, uyali aloqa operatorlari, internet provider, televideniye, IPTV va davlat xizmatlari uchun ham to'lovlarni amalga oshirishingiz mumkin. Milliy Pay, Rossiya va O'zbekiston orasi bir qadam.